Dilorom. Labbay. Greenleafda bolalar va kattalar uchun tabiiy antibiotik vazifasini bajaruvchi mahsulot? Bambuk salfetka. Tish va quloq og'rig'i vaqtida tez tibbiy yordam? Bambuk salfetka. Uzog'i 15 daqiqada bosh og'riqlarini bartaraf qiluvchi mahsulot? Bambuk salfetka. Shamollash vaqtida tomoq og'riqlari, burun bitishlarini samarali bartaraf qiluvchi mahsulot? Bambuk salfetka. Mavsumiy allergik holatlarni yengillashtiruvchi mahsulot? Bambuk salfetka. Ich ketishi yoki qabziyatni yaxshilovchi mahsulot? Bambuk salfetka. Qon bosimini yaxshilovchi mahsulot? Bambuk salfetka. Gaymoritda, ochiq yaralarda va gemorroyda aloe bilan birgalikda 100% natija beradigan mahsulot? Bambuk salfetka va hozir aytganingizdek, aloe. Barcha uchun shaxsiy gigiyena vositasini bajaruvchi mahsulot? Bambuk salfetka. Qulaylik va sifatni sevuvchi sarishtali uy bekalari uchun beminnat yordamchi bo'lgan mahsulot? Bambuk salfetka. Bambuk salfetkani yana bir foydali jihatlaridan biri, Greenleafning shiy yog'lari bilan birgalikda ishlatilganda tanangizdagi og'riqlarni bartaraf qiladi.